Barchangizga yalangalar, assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini Mehmetkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan Matiz narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 20 fevral 2022 yil. Bizni musofirliklardan yurib kuzatayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlar zamon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsa, duosini qilaman. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podpisa tugmasini bosishni unutmanglar. Qani biz videorolikni boshladik. Aziz obunachilar, sizlarga Matiz'lar qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 20 fevral 2022 yil. Mana shu Matiz avtomashinasidan boshladik. Metani bor, rullar gidravlika, 3 poshinlik tramblerda avtomashinamiz. Diskasi Euro, balon holatlari ham ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz knopka ikkita oldin chiqol kiygizilmagan, linolium tashalmagan, Spark'ni sidenasi o'rnatib qo'yilgan. Yurgan yo'li 133 000 km avtomashinamizga. 33 000. Mana shu stalnoy svetdagi. Ha, ko'rdik. Stalnoy svetdagi Matiz avtomashinamiz. Kraskalari qanday buni? Kraska pol bo'lgan. Asvet bo'lganda sariqdan qaytib bo'lmagan. Ha, o'zidan o'zi bo'lgan, ha. Yil 2007. Yurgan nechta edi? Nechta yurgan? Bu 133 ta yurgan. 133 000 km yurgan. Puli nechta bo'lyapti? 3200 kelishtirib beramiz. 3200 dollar savdosi bor, ha? Savdosi bor. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 707. 73 77. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinamiz. Sizlarga 5 tan ko'rsatishga davom etaman. 5 Matiz avtomashinamiz, quyosh metan, katalizator 4 poshinlik. Urug'li gidravlika, konditsioner. Avtomashinamiz motor holati zo'r. Diskasi Euro 13. Yaxshi balonlarda shuva izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uch knopka, chuqur kiygizilgan, kiygizilmagan, linolium tashlanmagan, yurgan yo'li tablo ekan. Hozir egalaridan so'rab ma'lumotini olamiz. Mana shu Matiz avtomashinamiz. Kraskasi qanday buni? Toza. Kraskasi toza. Yurgan nechta? 120 000. 120 mingta. Yili 2012 yil. Pulini nechta bo'lsiz? 4,5 kelishamiz. 4,5 ming dollar savdosi bor, ha? Kelishtirib beriladi. Kraskasi toza. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik. 417. 14. 17. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga yashil rangdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. 3-chi pokoleniya metan, 3 poshinlik katalizator, rulli gidravlika, 5 konditsioner. Motor holatlari ham ajoyib. 13 diskaga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar ikkita oldin knopkada chuqur kiygizilgan, linolium tashlanmagan. Yurgan yo'li 184 000 km. Mana shu Matiz avtomashinamiz. Kraskasi qanday buni, aka? Toza. Ha. Yili 2009mi? 2009. Yurgani 184 mingdami shunday ekan. Puli nechta bo'lyapsizlar? 3800. Savdosi bor, ha? Kelishamiz. Kelishtirib beriladi. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 164. 66 60. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Matiz avtomashinamiz. Bo'lmasa sizlarga oq rangdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Pollux variantidan 3 poshinlik katalizator, polni prosto eksport variant bor. Eksport variant dedi-va. Diskasi Euro, balonlari yumshoq, yaxshi. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklar uchun. Uch odam o'zalar yurgani, 50 ming tama aka. Chiqollar yo'q, anilom yo'q. Mana shu Matiz avtomashinamiz. 78 000. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi radno aka. Kraska radno, yurgani 50 ming tami? 50 ming. Yili? 2014. Puli nechta bo'lyapsiz? 4700. 4700 dollar savdosi bor. Kelishtirib beramiz, ha? Telefon nomeringizni ayting. 90lik. 715. 0055. 0055. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, Matiz avtomashinamiz. Mana
Arkadaşlar, GC rengindeki Matiz avtomaşinasından görüntü bitemiz. Kapatın torting şunu. Avtomaşinamızı motor olakmanı işler götürüp gitti. Kansaniyeli vurgunları gidilemedik. Yapılması benzin değil. Akılmatır da. Diskesi ünlük balon kolatları sızıyor. Şuna izlerse büyümeken. Eşiklerimiz işte olduğun ki nokta. Çol ki gizilmeken en oğlum taşlanmeken. Yürüyen yolu 58 bin kilometre. Spark ne ruldan görünatıp koyulgen. İşte maşina bana idealini sastayan eken. Lekigin. Açık et gidelim. Kras kras kalay mı? Kras kras var mı? Zancısı. Radla ya. Yeli neçi? Mali getiriyor ya kadar. 2013. 13. Yürgen'e? Yürgen'e 58 bin. 58 bin de. Pulu neç biliyorsun? 4600 olmuş kan bu. 4600 olur sağdası bu ara. Geliştirip verirlerdi. Telefonunu ver zaten. 91'lik. 91'lik. 402-79-97. 402-79-97. Bana şu telefon numarıyla galaka çıkarsın da kimge makul olsa Matiz. Okrayn'daki Matiz'den köşe çıkıyor. Devam etmemiz Bukhara avtomobil bozuğundan. Matiz avtomobilimiz bana. 3 Porsche'nlik Tramblor'da. Rol hidrolika metanı bor 3. pakeline. Avtomobilimiz 5 kondisyoner. Motor kolatı diskası euro balonları örtüce. Şuna izolatsiya bo'lmagan. Eşiklerimiz kilotda. Yürüyen yolu 134 bin kilometre. Çol kiyizilgen. Ne oğlum taşlanmagan. Mana şu Matiz avtomashinamiz. Metani bor avtomashinamiz. Mana şu ko'rinishi. Mana şu Matiz avtomashinamiz. O'z egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, yili nechi? 2007. 2007 yil yurgan 134 mingda ekan. Kraskasi qana? Pastdan zanglar sepilgan. Aha, zanglar olingan. Puli nechi bildiyapsiz? 3200 dolar savdosi bor. Keleştirip veriladi. Bir nima aytaman? Ha. 3000 barobarlay bitadi-da naqd pulga. Bermay turibman 3000. 3000 ga bermayapsizmi? Ha. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 350 0953. Kimga ma'qul bo'lsa, mana shu ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, Matiz. Assalomu alaykum. Akayashim so'zlash. Mana aziz obunachilar sizlarga Matizdan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozoridan. 3 Porsche Tramblor 3-chi pakalina metani bor rullari gidravlika. Mana shu Matiz avtomashinamiz. Raund kalpak o'rnatib qo'yilgan, balonlari yangi ekan. Shunga bo'lmagan eshiklar knopkada chiqol kiygizilgan, ninolim tashlangan. Yurgan yo'li 74 ming km. Avtomashinamizning orqa salonlari. Mana shu mana Matiz avtomashinamiz hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Aka, yili nechchi dedingiz? 2009 yurgan birizi. Ha, 74 ming tana bizga ekan. 74 mingda kraskasi qanday? Kraskasi. Kraska ishidi pastlar sepilgan. Zanglar olingan, ha? Ha, puli nechchi bo'lyapsiz? Puli 3400. 3400 dollar savdosi bor. 79. Telefon nomeringiz ayting. 790 80 89 60. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa Matiz avtomashina. Mana aziz obunachilar, sizlarga Oqrayndagi Matizdan ko'rsatishga davom etamiz. 3 Porsche Tramblor 3-chi pakalina metan polnosti prostoy avtomashinamiz. Diskga 13 yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz ruchnoy, chol kiygizilgan, kiygizilmagan, nilon tashlanmagan. Yürüyen yolu 149 bin kilometre. Bana şu bana Matiz avtomashina bas. Kraskalar kana akayım bunu. Zangla olingan. Yili neçe? Yili 2018. Yürüyen neç deydi? 149 bin de. Bunu neç bildi yapsız? 4800 dolar savdosu bu. Geliştirip beriladı. Telefon numarı zaten. 88'lik 282 46 46 mana telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Matiz avtomashinamiz.
Sizlarga Shampans kreditdagi Matiz'dan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. 3 avtomashina 3 poshinlik tramvaylar, yoqilg'isi, benzin, motor holatlari ham o'rtacha. 12 diskaga balonchalari holatda o'rtacha. İzolyatsiya bo'lmagan. Eshiklari 3 noy, shxolki kiygizilgan, nenolim tashlanmagan. 244 000 km yürügen yöle. Bana şu Next Matiz avtomashina var. Yeli ne çi buna? 2003. Yeli 2003. Kraskası kana? Yok yok yok. Yok yoklar ya kraskası bu. Kapot şpaklokka bugün akan da? Evet sabit. Yoqilg'i benzin ekan, pulni nech pulda yoz? 2,5 ming yozmiz. 2,5 ming dollar savdosi bor, ha? Yurgani 244 ming ta ekan. Ha, 2,5 dan tushib beramizmi? Udari yo'qlaydi. Ha, telefon nomeringizni ayting. 93-lik 477 80 60. Mana telefon nomerlarga aloqa chiqsa, kimga ma'qul bo'lsa, Matiz avtomashinamiz. Arkadaşlar sizlarga shot spravka nomer olmagan da aka? Nomer qo'yilmagan turibdi. Ha, shot spravka. Shu Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 700 km yurgan debdilar akamiz. 3 poshinlik katalizator. Polni prostoy avtomashinamiz. Mana motorlari o'zini. O'zini diskasiga balonchalari hech qanaqa o'zgarishlar qilinmagan, eshiklari 3 noy. Chixol kiygizilmagan, nenolim tashlanmagan. Yurgani mana 712 km. 712 km. Qo'yish zapaskalar mana tushmagan. Bu yo'qlar ham mana hammasi radnoy holatda. Yili 16 dedi zaka yurgani 700 km. Kraska stoza. Pulni nech pulda o'z? 5700. 5700 dollar savdosi bor, ha? Kelishtirib beriladi. Telefon nomeringiz ayting. 97'lik 874 74 74. 97'lik 874 874 74. 864 74 74. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana pachka mashina.